Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana bizni xonalarimiz bitdi. Xo'p, ramkalar ham удар chiqdi, gap yo'q. Apparatda sepdik, cho'tkalamadik, valafamadik. Apparatda качество baribir zo'r chiqadi. Koridorimiz ham bitta. Упаковка qilib, потолок larni ham chiroyli qilib, tiyagalar o'rab olib. Bu спальный. Спальный lar ham bitta, o'rtada televizor degan TV zona bo'ladi. O'rtasi bambuk panel bo'ladi. Kafellar ham qilinyapti. Ustoz Sherxon. Olim kola jamoasi. Oh. Детский. Shayt bo'lgan bo'lyapti. Bitta nur tomoni потолок упаковка qilinganda malярный скотч yopishtirilganda jinda joylar yurib olyapti. Скотч клей juda kuchli ekan. O'shani yamashyapti. Apparatda septik, effekt zo'r, качество zo'r. Apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, Husanbek akaga murojaat qilaverasizlar. Apparatiga gap yo'q. Zo'r sipa ekan. Sog' bo'lasizlar.